Katta priz bor, chunki priz bugun bitta emas, ikkita. Ya'ni manga gol urib, bolalar pul ishlaydi bugun. И наказание ham bor. Kim kam gol ursa, ana shu жопа ga turadi, hamma bola bittadan qop chiqaradi. Tayyormisizlar, bolalar? San ham ko'p o'qishsan. Unda qani ketdi. Bolalar, mana bugun manga gol urib pul ishlaydi. Faqat ikkitagina odam pul yutishi mumkin. Eng ko'p gol urgan har bitta goliga 10 dollardan pul oladi. Ikkinchi o'rindagi odam ya'ni ana shu pulni yarmini oladi. Qani ketdi. Baxa, Pulni qachon tashlab berasan? Bugungi yutuq pulini to'g'ridan to'g'ri Rossiyadagi o'rtog'im tashlab beradi. Qanaqasiga? T-Bank bilan bu juda oson. T-Bank Black kartasi bu Rossiyada ishlash va yashash uchun qulay debit karta. Endi unga mamlakatimizning go'zal tabiati bilan noyob dizaynda buyurtma qilishingiz mumkin. T-Bank Tinkoff bankining yangi nomi. Rossiyada yashab ishlaydigan O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'izistonning 1 million nafardan ortiq fuqarolari uning mijozlariga aylangan. Chunki karta ko'plab ustunliklarga ega. Sizga qulay tilda bankdan foydalanish imkoniyati. T-Bank ilovasi o'zbek, qirg'iz va tojik tillarida. Yordam xizmati esa o'zbek va tojik tilida ishlaydi. Rossiyadan komissiyalarsiz pul o'tkazing. Oyiga jami 5 million rublgacha pulni chet elga yuborish mumkin. Nafaqat T-Bank bankomatlarida, balki boshqa bankni bankomatlarida ham komissiyalarsiz naqd pul yechib oling. Bu kartani boshqa bank kartalari orqali yoki naqd pulda bepul to'ldiring. Kartani rasmiylashtirish uchun sizga Rossiya fuqaroligi shart emas. Shunchaki pastdagi havolaga kiring va shaklni to'ldiring. Sizga kartani bepul rasmiylashtirib berishadi va Rossiyaning istalgan joyiga olib borishadi. Shoshiling, noyob tabiatimiz tasviri tushirilgan kartalar miqdori cheklangan. Shunaqa kartaga buyurtma bering va vataningiz haqida kichik eslatma har doim yoningizda bo'ladi. Bolalar, bizda birinchi задание kalamushlar jangi, yana ya'ni sarani jangi bu. Bolalar, faqat bu safar noodatiy bo'ladi. Ishtirokchilar yotib boshlaydi. Man shu yerda yotaman. Yo, yutasan hozir? Hozir yo'q, man yotaman shu. Bular неудобно edi, ana turishimgacha bular. Bolalar, mana bugungi состав ni ko'ryapsizlar, просто нереальный заряженный. Bolalar уже hamma заряженный. Har bitta gol 10 dollar, ko'ramiz kim bugun ko'p pul ishlab ketar ekan. Да, ketdi. Ketdi! Seyf ko'rdinglar, нереальный seyf bo'ldi. Deyman 10 dollar. Eshitmadim man ham qarshiga. Qarasam farruji man bu yoqda bular. Barib pul uchun крысиный бег edam.